Assalamu alaykum. Avtomobillərdə qaz dəyirən vaxtından benzin rəhsod kılıb başlasa, e, nerlərini görüşmək kerak, şuları aytdı baraman hazır. Xudo xalasə. E, əgər emulyator qoyulğan maşina bolsa, emulyatorunun e, simlərini görəslər. Akseniya alğan boluşu mümkün. Mana şura akseniy aladı köpüncə. keyin bunda e, reduktornin tokiga ulanadigan plus minus ikkita provodasi bo'ladi ko'k bilan qora shular uzilib ketgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa слабый kontakt bo'lib turgan bo'lishi mumkin bu mashinada hozir shu provoda ko'k provoda слабый kontakt ekan mana shu yeri yaxshi ulanmay turgan ekan shuning uchun benzin расxод qilib yurgan ekan benzon nasos o'chadi lekin injektor ishlab turaveradi trubkadagi benzinlarni yoqib chiqaribyuboradi keyin mashinani o'chirib yoqqan vaqtimda yana shu holat takrorlanadi shu e, yerlarini ko'rasizlar o'zlaringiz ko'rib e, taqlasangizlar bo'ladi bu datchikning ham e, ishlamay qolishini hozir tushuntirib beraman xudo xohlasa video davomida do'stlar agar kanalimizda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar foydali videolarn qo'yib boramiz hamisha kanalimizga так <coughs> <coughs> emulyatorning mana shu датчиklari ishlamasligining sababini hozir tushuntiraman gaz nchali qolganini ko'rsatmaydi quru qizilda yotadi <coughs> shuni hozir tushuntiraman zapravka qilsam ham shunday qizil yetaveradi sbuni sababi teyinda yashil e, e, proвада bor mana shu yerda yashil провада bo'ladi chetda mana shu e, ranglarini ham belgilab qo'yibdilar o'zlari e, nimada zavodскoy rangihan belgilab qo'yibdi balandda shu yashil провода joyidan chiqib ketgan bo'lsa ham shunday bo'ladi oxirgi chiqib turgan emulyator provodalari shu yeri chiqib ketadi ko'pincha shunga qaraysizlar yoki bo'lmasa mana shu yerda massa uziladi o'zining e, massasi bor shu uzilishi mumkin keyin mana shu shtekir chiqib ketadi joyidan yoki bo'lmasa окисления e, bo'lib qoladi mana shu ham yaxshi toq o'tkazmay qolgan bo'lishi mumkin mana e, yashil provaда nhozir yashil proda shu yo bo'lmasa shu qizil provoda gokka ulanadi ko'k reduktornig tokiga ulanadi shu окисления olgan bo'lishi mumkin слабый kontakt bo'lgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa mana shu datchikning o'zidan bo'ladi emulyator bu taraflama ishlamay qolmaydi manda hali bunday holat uchramagan